20 yil avval ko'milgan bir kampirni qabri ochildi dedilar. O'sha kampirni jasadi yerda tursin, kafani ham chirimapti deyaptilar. Qandoq qo'yilgan bo'lsa, shundoq turibdi dedilar. Yangi holatda turibdi. Yoshlar tanimadi-yu, qariyalari chaqiruvdi, keyin tanishdi. Ey, falon joydagi kampir-ku. Bu kampirni nima amali bor ekansam, namozlari, ro'zalari bor ekan, yolg'iz yashagan ekan. Erlari ham, o'g'il qiz, bola-chaqa, opasi hech kim yo'q. Yolg'iz yashar ekanlar. Qilgan ishlari bittasi shu ekanki, har kuni o'zi uchun pishirgan taomdan bir kosa bu qo'shniga, bir kosa bu qo'shniga berib qo'yadi. Bir eslab ko'ring, qachon qo'shninikidan oxirgi yillarda ovqat chiqdi bir? Birorta qo'shninikidan chiqdimi yo o'zimizikidan chiqdimi? Ha? Ey maoz, sho'rva qilsang suvini ko'proq solgan, qo'shnilarga ham berasan degan narsani payg'ambarimiz alayhissalom aytib turibdilar. Rasulullohning bitta aytgan amallariga, ishlariga amal qilib bir kampir, ojiza kampir chirishlikdan Xudo taolo shuni saqlasa, bizlar ertaga qabrga kirishimiz bilan chirib ketmaylik, erib ketmaylik. Bizlar ham nimadir bir qilaylik Alloh rizosi uchun. Alloh bir rozi bo'ladigan amallarni qilaylik azizlar. Xatolarimiz juda ham ko'p, beparvoligimiz undan ko'p. Og'zimizga kelgan gapni gapiryapmiz, og'zimizga kelgan g'iybatni qaytarayotganimiz yo'q. Qaytarga bu narsalarni gapirib qo'yib istirob chekish o'rniga bundan faxrlanib yurganlarimiz qancha. Tavbani vaqti yetdimiz. Tavbani vaqti allaqachon o'tib ketdi. Abu Zar Rifori, eng azhadu sahoba, tarku dunyo qilgan sahobiylardan birlari Rasulullohning huzurlariga keldilar. Ey Allohning rasuli, menga vasiyat qiling, nasihat qiling dedilar. Ey Abu Zar, Xudodan qo'rqqin dedilar. Yana bir qancha fursat o'tdi, keldilar. Ey Allohning rasuli, menga nasihat qiling dedilar. Ey Abu Zar, Xudodan qo'rqqin dedilar. Yana bir qancha fursat keyin keldilarda, ey Allohning rasuli, menga nasihat qiling dedilar. Ey Abu Zar, Xudodan qo'rqqin dedilar. Oxirgi gap shuki, Xudodan qo'rqaylik. Xudodan qo'rqaylik. Yetti toifa insonni Alloh taboraka va taolo hech bir soya yo'q kunda o'zini soyasi bilan soyalantiradi deganlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam va'da qilyaptilar. O'shani 7-chi toifasi yolg'iz bo'lgan holatda o'tirib, Allohning rahmatidan umidvor bo'lib, Allohning g'azabidan qo'rqib, ko'ziga yosh kelsa, bir peshinni borib o'qiylikda uyimiz yolg'iz uyga kirib qiblaga qarab o'tirib, qalbimizga mutavajjih bo'lib bir qanday harakat qilib ko'raylikki, Allohning rahmatidan nechog'lik umidvor bizu, bu rahmat bizlarga ko'z yoshi keltiryaptimi yo Allohning g'azabidan shu darajada qo'rqyapmizmi, ko'zimiz yosh keladi. Bu oson narsa emas bu. Agar bu oson bo'lganda Allohning soyasidan va'da qilinmas edi. Yo'y otasi o'tganda yig'lamayotganlar bor. Uchta narsani Alloh taolo har qancha puli ko'p bo'lsa ham qila olmaydi degan. Agar Alloh taolo bandani kuldirmasa qila olmaydi degan. Alloh taolo bandani yig'latmasa yig'la olmaydi degan. Alloh taolo bandani uxlatmasa uxla olmaydi degan. Uxla olmasdan yotgan insonlar qancha kechasidir. Sen zo'r ispalni olishligi mumkin, lekin u ispaldingda sen uxla olmasliging ham mumkin deganda. Dasturxoning to'kin bo'lishligi mumkin, lekin dasturxondagi to'kin ne'matdan bittasini xalqimingdan o'tmaydigan qilib qo'yishi mumkin, deyapti. O'shandan tavba qilaylik. Umrimizni ko'pini o'tkazib qo'ydik. 40 yosh eng insonni mukammal kamolat yetgan yoshi. Shuning uchun Xudo taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 40 yoshda payg'ambar qildi. 40 yosh pirovali tepasi, endi yarim spusk. Hali to'yxotga yetib olamiz birodarlar. Qani to'rimiz berib ko'ringchi. Ana shundan har daqiqa o'limni eslab turish, o'limni eslatib turish kerak ekan sahobiylarning singari. Bizlarga o'xshamas, bizlarda muborak bo'lsin, ey zo'r bo'pti deymiz. Abdulloh ibn Mas'ud uy quribdilar, 2 soatda uy bitirgan ekanlar. 10 ta tovuqqa joy qilamiz biz 2 soatda. Qong'ish bilan yoshalaka bilogina, lekin o'zimiz yashaydigan uy qila olmaymiz 2 soat. Lekin ular o'zi asosiy yashaydigan uyni 2 soatda bitirgan ekanlar. Xom guvalay bilan loy bilan. Shundoq qo'llarini loydan artib tursalar, ansor sahobiylardan birlariga qo'y. Qormang Abdulloh, salomat bo'ling. Nima qilyapsiz? Uy qilyapman. Qalay uyim yaxshi chiqib tursa, ey Abdulloh, o'lish niyatingiz yo'q shekil, jaddabdaba qo'yibsiz-ku degan ekan. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu aytadilar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam
Hücre-i saadetlere kirdim. Kolumda iki tamamı uzatsam, iki tamamdaki divarga kolum teydi de geldi. Resulullah'ın hücreleri, saadet hücreleri, iki kayda kol tekkene gel. İki metre yetip etmiyor. Şimdi o şiddete karesem, hurmanı şahlarının arasından laylar asılıp durgene gel. Resulullah'ın yaşamak gelince oyları. Bu mene bu kasırlar, bu mene bu dasturhallar, bu oylemeyle girdiği hesabı yoktur. Nimet kança tugal bo'lsa, hisob shuncha og'ir bo'ladi. Har biriga erta hisob bor. Sug'ordim o'bi ne'matdan chingni qani ko'rsatmanga qilgan ishingizni tamom. Hech ketdi bizlarga jonimizni zarar qiladigan birorta bir bolimiz ham, bola chaqamiz ham bizlarga og'ir qilolmaydi.